Kim olsak yurtdoshlar, yaxshimisizlar, yaxshi yuribmisizlar? Yo'llarda ehtiyot bo'lib haydaymiz. Yana ikkita Gentra avariya bo'libdi. Tex keraksa kelaverasizlar. Avtotuning Urganch kuzov Oybek yana. Yo'q, vaqt keraksa telefonlarga bog'lanaverasizlar o'zlarimizda. Kelishilgan narxlarda olib borib beramiz. Yo'llarda haydaganda ehtiyot bo'lib haydaymiz transport vositasini. Tepadan холодильник tushdi. Mog'or. Binalar keladi. Bo'ldi. Aka, chet tarafdan, iltimos. Bo'ldi. Ana ehtiyot bo'lishini bitta video qilib qo'y. Hammaga Aka, e'tiborli video bo'lsin. Demay turing endi, aka. Bo'ldi, qo'y. Hali video ustiga tushgan hamma. Uydan холодильник lar tushgan. Uni chetimiz. Eng qizig'i u yoqqa bo'lyapti. Son mashinani o'zi qolmabdi. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, yaxshimisizlar, yaxshi yuribmisizlar? O'rtaqchaq yo'llar гололёд bo'lib boshladi. Transport vositalarini iloji boricha harakatlanamiz. Yine Mashhad Charrohada yo'l transport hodisasi sodir bo'libdi. Gentra bilan Cobalt. Yo'llar гололёд. Mashina boshqarmay turamiz.